Assalomu alaykum. 8-sinf adabiyot darsligidagi mavzularni sizlarga audio variantini havola etamiz. O'quvchi va abituriyentlar uchun. Mehnatimizni qadrlagan holda videolarimiz ko'pchilikka tarqalishi uchun obuna va like bosishingizni so'rab qolamiz. Muhammad Yusuf 1954-2001. Dars davomida Muhammad Yusuf she'rlariga xos xususiyatlarni tahlil qilamiz, badiiy tasvir vositalari haqidagi bilimlarimizni mustahkamlaymiz. Muhammad Yusuf milliy adabiyot tarixida iste'dodli shoir, pokiza qalb egasi, xalqona she'riyatga asos solgan ijodkor sifatida o'chmas iz qoldirdi. Uning she'rlari hayotiyligi, oddiy insonlar dardi, iztiroblariga hamohangligi bilan mashhur bo'ldi. 1954 yili Andijon viloyatining Marhamat tumanida oddiy dehqon oilasida tug'ildi. Bolalikdan adabiyotga, ijodga mehr qo'ydi. Uning adabiyotga muhabbatida buvisi Tursunxon enaning hissasi katta bo'lgan. Yaqinlarning eslashicha, shoir yoshligidan ko'p kitob o'qishga qiziqqan. Oliy ta'limni tugatib, turli xil tashkilotlarda, gazeta va jurnallarda ishlagan. O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi raisi o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritgan. Uning ilk she'rlar kitobi Tanish teraklar deb nomlangan. So'ng Bulbulga bir gapim bor, Iltijo, Uyqudagi qiz, Halima enam allalari, Ishq kemasi, Ko'nglimda bir yor, Bevafo ko'p ekan, Yolg'onchi yor, Erkak kiyik va Osmonimga olib ketaman, Ulugimsan, Vatanim, Saylanma, Xalq bol, Elimni she'riy kitoblari nashr etilgan. Shoirning ko'plab she'rlarini taniqli xonandalar qo'shiq qilib kuylagan. Muhammad Yusuf 2001 yili vafot etgan. Toshkent shahri va Marhamat tumanidagi ko'chalardan biri, Andijon shahridagi bolalar kutubxonasi va ijod maktabi Muhammad Yusuf nomi bilan ataladi. Mutolaadan oldin Muhammad Yusuf kitoblarini varaqlasangiz, qulogingiz ostida qoshiq yangrab turgandek har bir she'rni zavq-shavq bilan o'qiysiz. Shoir yuragining qat-qatidagi dardlariga sherik bo'lasiz. U o'z vatanini bir farzand sifatida diliga yaqinligi va bir butunligidan kelib chiqib madh eta olgan ijodkordir. Uning she'rlari oddiy, ravon, soddaligi bilan xalq og'zaki ijodiga hamohangdir. She'rlarni o'qish davomida ularning badiiy xususiyatlariga alohida e'tibor qiling. O'zbekiston. O ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston, jonim to'shay soyangga. Sendek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, Rimni alishmasman beda poyangga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar, qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar, qayga borsam suyab, boshni tik tut deb, tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarning eng faranglarin, yo xudbinman, yo bir sodda kasman man. Parijning eng go'zal restoranlarin, bitta tandiringga alishmasman man. Na gapga ko'nayin, na til bilayin, ko'zdan uyqu qochdi, dildan halovat. 3 kunda sog'insam nima qilayin, chala qolar bo'ldi hamma sayohat. Bildimki, baridan ulug'i o'zing, bildimki, yaqini shu tuproq menga, bahorda baxmalda tug'ilgan qo'zing arab ohusidan azizroq menga. Sen bilan o'tgan kun bayramdir bazm, sensiz bir on qolsam vahmim keladi. Seni bilganlarga qilaman ta'zim, seni bilmaslarga rahmim keladi. Sevgi bu. Sevmoq bu kechirmoq degani asli. Toki bu dunyoda quyosh bor, gul bor. Yalpizlar gullagan shu bahor fasli sodiq hamdam bo'lgin sen menga, dilbar. G'iybatlar tingladim, aylandi boshim, ho'l tuproq kuydirdi tovonlarimni. Va mana men uyda ko'nglimni yulqib, ko'mdim beor do'stdek gumonlarimni. O'ylar suraverdim, kechalar tanho, goho jiqqa yoshga to'lganda ko'zim va seni sevmoqdan oldin bir kuni dildan sevib qoldim o'zimni o'zim. Sevmoq bu o'zingni anglamoq asli. Toki zamin aro quyosh bor, gul bor, rayhonga ko'milgan shu bahor fasli sadoqatli yor bo'l sen menga, dilbar. Sevgilim, men seni sevaman. Tamom, g'amgin ko'zing, hadik to'la ko'zingni sevmoq bu kunda bir ko'rmoq baxtidir. Ozg'in qo'llaringni, sepkil yuzingni. Lola Qizgaldoq. Shavkat Rahmon xotirasiga. Mendan nima qolar? 2 misra she'r, 2 sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der. Men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Men ketsam, yomondan yiroq bo'l ohu. Chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Uyda yotibman u, sezib turibman. Ko'kda ketayotir qushlar qaytishib. Xayrlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoirga vido aytishib. Bor, mening uchun ham ularga qo'l qoq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'ramanmi, a? Ayvondan odamdek kuzata olmadim. Kuz, to'ylar boshlandi. Yuragim pora, bitta qizimni ham uzata olmadim. Demak taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar. Mendan keyin ham bir kun bu hovliga odam to'ladi. Hali to'ylar qilib charchaysan erkam, mening qizlarim eng baxtli bo'ladi. Kelinlar ko'ylagi ruhimday oppoq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. O'g'lim, yaqinroq kel. Qara, ne savdo. Bu ajib ishlarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xolos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib borar, ko'krak yonmoqda. Ayting doktorlarga yorishsa yorsin, jism o'z ulfati jondan toymoqda. Bechora jon endi qayerga borsin? Endi osmon yiroq, endi yer yumshoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Buni hayot derlar. Unutma aslo. Bir kun ochilasan, bir kun so'lasan. Qalbimda-ku faqat sen eding tanho. Qabrim ustida ham o'zing bo'lasan. Sen bizning sevgidan xotira bayroq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ayol qalbing bilan suv kech, olov kech. G'am kelsa boshingdan xushing uchmasin. Xudodan so'radim, mendan keyin ham nomard kimsalarga ishing tushmasin. Ularning qo'lida hamisha tuzoq, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Ishing tushsa inim, Muhammadga bor. Shoirlar ichida ishonganim shu. Biroz ichishini aytmasa agar, ko'ksi tiniq bola, halol bola u. Faqat sal soddaroq, faqat sal yoshroq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Jon so'nggi boshpana toparkan ongda. U yurak ostida derdim men bo'lsam. Ajabmas agar ertaga tongda seni o'pib, o'shni quchoqlab o'lsam. O'tinchim, tepamda yig'lama uzoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Biz baxtli bolamiz. Mayli-da, kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan. Faqat yig'lamagin gunohim ne deb, aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et, ey yor, nur tomsin lablaring sohillaridan. O'zing ayt, senday qiz yana qayda bor, kipriklari uzun kokillaridan. Iymanib yashama xayol pinjida. Yoyil, yayra jonim, o'rtanma g'amda. G'iybatlarga chida, to'hmatga chida. Sen bittasan axir yorug' olamda. Men esa oshig'ing sening eng g'arib, tundan so'z qarz olib tongga tutguvchi. Sening yoningda ham seni axtarib, sening yoningda ham seni kutguvchi. Ista tiz cho'kaman hozir oldingda. Sevdim, sevganimdan uyalmoq nechun? Barcha farishtalar sening qalbingda, ijarada turgan qizlar men uchun. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik.